Azizler aman aman ko'ngilochar dastur mana shunday ajoyib kayfiyatda davom etadi. Bosxon. Xo'sh, biz mehmonxonadan joy egalladik. Qarab qo'ying, hammasi tayyormi? Yostiqlar joy-joyidami? Mehmonlar kelishiga. Yo, chiroyli turibdi. Chunki bugungi mehmonlarimiz e'tiborli mehmonlar, yosh oila vakillari. E'tibor talab mehmonlar. Bo'lmasa o'zingizga qarab oling. O'zingiz yaxshi ko'rinishingiz yaxshimi? Chunkichi hozirgi bo'ladigan suhbat yosh oila qurganlarga juda ham manzur keladi. Shaxsan menga. Chunki men ham yaqinda to'yim bo'ldi-ku. Aytdim-ku, keyingisi sizni chaqiramiz. Amallab shu gapga olib kelyapsiz. Yaxshi, demak, o'rnak olishga arzigulik muhabbat sevgi egalari, ya'ni yosh iste'dodli aktyorlar Akramxon Turg'unov hamda Madina Adilovalarni taklif etamiz. Marhamat. Yana bir marotaba akrom aka, assalomu alaykum. Yo, qo'rqib ketdim turishlar. Assalomu alaykum. Boshqatdan salom bering. Nega? O'turishlarni qarang, odam cho'chiyapti. Xayrli tong, bormisiz, omonmisiz? Ko'rsangiz, juda ham chiroyli. O'zingiz yaxshimisizlar? Rahmat. Xursand biz sizlarni ko'rib. Rahmat. Avvalambor muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Yangi oila, yangi hayot muborak bo'lsin. Juda ham ko'rib va eshitib o'zimiz bormadik-ku Maylonu taklif qilgan qildilar, qildilar, boramadik. Aytgan joyga borish kerak. Shunaqa deb ketdim-da. Zo'r. Juda ham havasdamiz. Xudo xohlasa yomon ko'zlar umuman tegmasin. Tabriklaymiz. Shu o'rinda siz ham tabriklayman deb qo'ying. Ha, tabriklayman sizni ham. Vaqtindami? Bizni tilimiz bir. Bir-birimizni juda yaxshi tushunamiz. Meni ham to'yga chaqirmadilar bo'lsa. Bir-bir. Bir-bir bo'ldi. Ha, shartmi shu? Yaxshi, bilamiz, egoist serialida birga partnyor bo'lib rol ijro qilgansiz va bir necha kun, bir necha oydan keyin esa oila qurdingiz. Keling, birinchi bugungi mavzuyimizni, bugungi suhbatimizni birinchi mana shu haqida boshlaymiz. Sevgi qissasidanmi? Zo'r bo'ladi. Bilasizmi, o'zi sevgi qissamiz. Kim boshlaydi deb bir-biriga qarashadi hozir. Yo'q, yo'q, mayli, mayli. Madina boshlab qo'ysin. Mayig'ini men gapiraman. Mani birinchi syomka kunimda o'sha serialga kirib kelish qismim. Bular undan oldin ancha muncha suratga tushib qo'yishganda hamma syomka guruhi bir-bir bilan tanish kirib bordim. Keyin boshlandi jarayon. Bular endi rusiy zabon ko'proq bo'lganlari uchun ssenariy toza o'zbek adabiy tilda. Shu tomonlama ko'p hazillar bilan boshlandi. Kadr ortidagi kulgilar. Keyin shu qisqagina tanaffus boshqa ammamni epizodlariga o'tishgandan keyin yonimga kelib so'radilar, siz nima ruscha gapirasizmi? Men da gapirdim. Keyin dedilar, da deb baribir o'zbekcha gapirdim. O'zbekchani o'rganishlari kerak chunki qiynalyaptilar. Yo'q, endi unchalik emas. Endi qanaqa bo'lmadi-ku? Yo'q, shunchalik o'zbek tilini bilmaganman. Men bilganman. Endi men uchun qanaqadir opt kerak edi-da, baribir. Kitobiy so'zlarni. Endi ancha-muncha yil Rossiyada odam yashagandan keyin o'zbek tilida gaplashmaydi hech kim bilan. Endi baribir til ketib qoladi endi. Til tildan ketib qoladi, deyishadi. Xohlasa ham, xohlamasa ham. Kitobiy so'zlarni 15da birinchi marta eshitayotgandingiz. Shu tomonlama partnyorga yordam bo'lsin degan maqsadda baribir o'zbekcha gapirdim. Sekin-sekin tushunib-tushunmasdan ko'nikishi boshladilar. Shu savol berdilar. Keyin birinchi bergan savollari burjiz nima? Men aytdim, keyin vadalik. O'sha paytdan qiziqishni boshlaganmisiz, Akrom aka? Da. Shunaqami? Shunaqa desa bo'ladi. Bo'ladimi? Yo'q, endi bo'ladimi? Bunda aytaylik, bilasizmi? Ruslarda aytiladi, lyubovs peroz gladi deyish. Bir qarashda. Endi baribir, ha, bor, shunaqa narsa bor. Bu bormi? 100% dan mana shu momentda men 60% deb qo'yay yoki 70% deyaylik. Mana bo'ladi-yu, bitta odamni ko'rganingizdan keyin issiq. Jizzitadi. Mana shu narsa bo'lgan. Endi to'g'risini aytaman, bo'lgan. O'zlarga ham aytgansiz. Odam emas. Bizda magazinda 3-ta epizodimiz qolgan. Endi hamma charchagan. Yarim syomochni kun o'tdi. Endi men o'tirman. Oldimda shtativ turdi. Madina keldi-da, endi bizlar suhbat qilishimiz kerak. Hozir qanaqa epizod bo'ladi, qanaqa o'ynaymiz, qanday chiqib ketamiz.
Endi baribir zritilni o'ylash kerak-ku, endi qanday zritil oladi shu narsani. Turganimizda shtativ turdi. Madina keldi-da, shtativga qo'lini qo'ydi-da. Suyanib. Suyanib, men endi ishlayapmiz-da, endi shtativga endi u nima upor bo'yapti-da. Shtativ, shtativ, keyin shtativ olib ketishdi, ras bunday bo'lib qoldi-da, endi menga qara bilmaydi, nima qilishni bilmayapti. Endi men kelib shtativ olib ketdilar, deyman. Shu momentda o'zi noqulay moment birinchi noqulay. Bularni noqulay vaziyatdan qutqarish uchun mahos kelaman, chiqib ketdilar. Keyin menga yetib berishlar bo'yicha men o'sha kadrga kirib ketganman, magazindan tashqariga chiqibdilar-da. Chet yuragim boshqacha bo'yapti. Shu kunlarda yuragim boshqacha o'rayapti. Sraz Abdulxo'ja qo'shiq aytib ketdi. Ko'zlarim faqat seni ko'ryapti, dedi-yu. Boshqacha bo'ladi bu bola. Ha, bu o'zi. Turing, men o'zim olib boraman. 3 marta chuqur nafas olib qaytib kirgan ekanlar-da. O'shanda yuraklarni urib qo'ygan ekansiz. Bu yoqdagi maqsadlar qanaqa yangi rejalar adashmasam hozir kunda ham ijodga to'yini o'tkazib keyingi haftasidan o'shong'ib ketdingiz-a nazarimda yangi loyihalar to'y o'tgandan keyin bir hafta 5 kunlardan keyin bitta syomkamiz chiqdi. Keyin endi ko'p odamlarga baribir tushuntirdik. Ozgina sabr qilib turinglar. Endi baribir oila yangi bo'lgandan keyin baribir qanaqadir vaqt kerak. Baribir biz dam olib olishimiz ham kerak edi. Potom shu to'ydan oldin ko'p yugur bo'ldi bizda. Endi hammada bo'ladi, sizda ham bo'lgan, hammada bo'lgan. Shuning uchun hozir plan bo'yicha syomka boshlanadi, xudo xolasa. Hozir ssenariy oxirgacha yozilibdi. Ya'ni serial. Xudo xolasa, serial, ha, yangi serial, yangi serial boshlanibdi. Madinadan umuman kutmagan qanday mehrni Akramxon qabul qilib oldi. O'zingiz umuman kutmagan edingiz, yo'q bo'lmaganlar, unaqa bo'lishi mumkin. Madina Akramxondan qanday mehrni yoki bo'lmasa qandaydir sifatni yoki tuyg'uni qabul qilib oldi. Umuman kutilmagan tarzda. Qandaydir voqea sabab bo'lgandir bunga. Madinada bitta narsasi bor, menga juda ham yoqadigan narsasi. Bir marta mushu deymiz-da endi, mushu. Bu shunaqa inson ko'chada mushu ko'chani mushu bo'ladi. Jonivor, ha, jonivorlar bo'lgandan keyin nima bo'lmasa ham boqsa shuni. Ha, ya'ni kelib ushlasa, boqsa, kerak, mayinlamasa u yopirib ketadi. Men bir syomkaga chiqib ketay, bir hafta kelsam tochini, yana kimdir paydo bo'ladi. Bir haftadan keyin kelsam yutolam mushukdek. Ha, yo'q, shunaqa bo'lishi mumkin. Ya'ni mehribon. Mehribon, juda ham mehribon. Menga shunisi yo'q. Endi men o'ylayman, nimaga bu narsani erkak birinchi bo'lib nima e'tibor qiladi bu narsaga? Nimaga desanglar, baribir qachondir o'zingizni farzandingiz bo'ladi. O'zingizni farzandingizga baribir o'zi bilasiz qanday qarashini sizni farzandingiz uchun. Shuning uchun mana bu yerda shunaqa ham o'zuzcha ruscha aytilganda xotirjam, spokoystvie bo'ladi. Xotirjamlik. Xotirjamlik bo'ladi. Menda shuni xotirjamlik bor. Oldin munchalik yo'q edi. Oldin muncha ko'rmagan edim bu narsani. Mana vaqti bilan hamma narsani ko'rdim. Baribir endi oila bo'lgandan keyin ko'p narsalarga ko'proq e'tiborli bo'lib qolasiz. Yaxshi niyat qilish kerak ekan. Shunaqa gap bor. Qizlik paytida qilingan niyatlar albatta amalga oshadi. Niyatni butun qilib so'ralish kerak degan gap bor. Shu narsa haqiqatdan bor ekan, amalga oshar ekan. Mana shu inson ham do'stim, ham turmush o'rtog'im. Juda ham g'amxo'r. Mana shu e'tiborli. O'zim e'tiborli insonlarni yaxshi hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. E'tiborga e'tibor bilan javob qaytargisi keladi. Kimdir sizga e'tibor bermasa-yu, siz talpinsangiz-u, sizga e'tibor u tomondan e'tibor javob qaytmasa, siz ham o'z-o'zidan orqaga tisarilasiz, kutasiz, baribir ketasiz oxir. Kiram aka, sizga aynan qaysi obrazni o'zi shu paytgacha kutgan, xohlagan obrazingizni ijro etdingizmi yoki hali kelmadimi u obraz? Yo'q, o'sha rol 100% yo'q, hali yo'q. Menga ko'p insonlar aytadi, sardor roli, egoistda yaxshi boshlab qo'ydi, shundan bittasi taklif keldi. Shuni kino qilaylik. Shu sardor nimasini ismini ham olib, shuni ssenariy yozib kino qilaylik degan taklif keldi. Bizani kasbda shunaqa-yu, paydo bo'ladi-da odam. Shunaqa ham yo'qolib ketadimi, topolmay qolasiz. Qanday ekan, ha, qanday ekan bu inson deb qolaman. Yoki umuman boshqa aktyorlarni olib suratga olib bo'lganmi? Shunaqa, shunaqa, ha. Keyin va'da beradi. Bunisi ko'proq deng. Ha, keyin bu narsani bilganingizdan keyin kelasiz-da, endi baribir sizda interes bo'ladi. Qani ko'rsatinglar-chi, kim ekan shu aktyor, ha? Shu man tipini kim olibdi? Kimdek qarasangiz,
Bunda bilseyiz orkasıdan. Yani. Hemen nasıl bilesiler, kendi kılınadı buna kadar, rolle kendi alınadı. Köpünce, ben gözümü şuna kadar bop koyan. Tolengen insanla, yine nemesin yaşarımız. Tolengen insanla payda bop koyardı da, yine ki çizde yetesti. Nema gereği, maş yıkıştırış gereği durduyuz. Yok, yok, yok. Bu... Ki ertesi gün turası da, yana motivasyon arası da, yana da çıkınız. Yıkıştırış gereği degen izi, Madina Khan yok, nümalar ne yetiyem, siz devam ettiramız. Sankt Peterburg'da, ben bir ustozim bor edi, jinni sanatoriy ishdagi. Menga ko'p narsani o'rgatgan. Endi men baribir rus nimasida endi tarbiya olganman, именно aktyorskiy sifatida. Menga постоянно aytardi: "Ты герой", deyardi. "Ты герой. Как приедешь в Узбекистан, покажи Акрамхана полвона", deyardi. Bitta so'zda biladi polvon. Polvon ularda ham bilasizmi yo'qmi? Bula kinematograf sifatida Farhod Polvon degan nimasi bo'lgan bo'ladi, postanovkasi bo'lgan. Polvon degan so'zni bilardi. Menga pastan Akramxon Polvonov bu ishga kiradi deyardi. Shundan beri endi harakat qilamiz. Bo'ldi, juda ham harakat qilamiz. Xudo xolisi, Xudo beradi. Albatta. Yaxshi, yaxshi rejissyorlar juda ham ko'p. Hamma narsa oldinda deb qo'yaman. Albatta, albatta. Xudo xohlasa rejissyorlar ham qidirib yurishibdi. Aynan mana shu ko'rsatuvdan keyin topishadi siz Akramxon Polvon. Chunki yaxshi aktyor bo'lish uchun ko'rinish hamda dardli qalb bo'lish kerak deyishadi. Sizda menimcha ikkalasi ham bor. Chunki biz yana juda ham ko'p ko'rganmiz, imtihonlarda asarlarni ko'rganmiz. Sizning rollaringizni ham bilamiz. O'sha dard ham, ko'rinish ham bor va zo'r bo'lishi hali oldinda. Keling, ozgina kayfiyatni ko'taramiz. Ozgina har doim qo'shiq aytasiz. Endi qo'shiq aytardim-u? Ha, raqsga tushib. Mehmonlarimiz tayyormas bunga. Bir ovoz aytmang, siz aytmang. Yaxshi, hozir ikkalangiz ham yaxshi sifatlarga ega bo'lgan insonsiz. Bir o'yin o'ynaymiz, ya'ni o'zingizni sifatlaringizni sanashingiz kerak. Faqat teskarisi. Ana misol uchun agar endi deyil, kelishgan bo'lsa juda ham xunuk edi shu bola. Turishiga qarang, kulib turasangiz bir-biringizga aytishingiz yoki bo'lmasa o'zingizni ham aytishingiz mumkin. Bir-birimizga aytamiz. Bo'ladi. Bir-biringizni sifatlaysiz, teskarisini. Ketdi. Juda ham yolg'onchisiz. Gapirayotgan yolg'onlaringizni ketti-ketiga ulanmaydi. Sen meni yaxshi ko'rmaysan. Bir şey yaxshi ko'rmaysan. Demak, chumonmi? Shuncha gaplarni nega gapirding unda yaxshi ko'rmasan? Shuni bo'lmaymi? Dangasasiz. Bu ketishingizda hech bir narsaga erishmaymiz. Bu ketishda Dubaydan uy olamaymiz, deyaptilar. Вообще uyga qaramaysan. Voh! Uy shunaqa ham kir, вообще. Uy to'la mushuk. Ha, Madina deganki pokiz inson ekan-a. Har kuni musor tashlamaysiz. Turaveradi. To'la. Tegdi deyaptilar. Yo, juda mos ekansizlar. O'zi. Bir tozalamaydi. Bir musor musor tashlamaydi. Yo, mos oila ekan bular. Boshqoj, Akrom aka. Akrom aka bu ish kelmaydi. Sen vapshe menga planlarni eslatmaysan. Rejalarni. Rejalarni nima bo'ladi ertaga? Nima ertadan keyin bo'ladi? Haqqa borishimiz kerak, qanaqa ssenariyda o'qishimiz kerak. Ovqat qilishda umuman yordam bermaysiz. Telefon o'ynab o'tirasiz faqat. Akrom aka, buni kutmagandik, buni kutmagandik. Akrom aka oshpaz ekansiz, yetib qo'ydilar. Men kasal bo'lsam, vapshe qaramaysan menga, boru. Kasal yotaman, boru, ertalabdan kechgacha, boru. Ana shu yoqqacha o'zi ham keladi, boru. Shunchalik yotaman men. Imijingizga, meni imijimga ham e'tibor bermaysiz, bunda olib chiqib kiyimli tanlab bermaysiz o'zingiz. Chidarli, yaxshi. Juda qattiq e'tiborli ekanlar. Dardlarni aytyaptilar, mana. Ichlarida bu yolg'on emasmi? Dardlarni aytyaptilar. Yo, albatta teskarisi. Xo'sh, so'nggisi, so'nggisi eng kuchlisi. Akramxonaga? Ha, eng kuchlisimi? Yo, eng kuchlisiga hali bor. Bunaqa narsalardan o'taylik. Boru, mani kiyimim ozgina kir bo'lib qoladi, yo, ozgina. Dog' tegib qoladi. Dog' tegib qoladi. Vapshe yumaysan kirni. Stenarli mashinka ashi ishlamaydi. Vechera. Akrom aka kir kiyimlar yurasiz. Bir haftalab turadi. Bir hafta yurasiz bitta kiyimda. Siz nima u? Hali olovmisiz yondirib turadi. Telefonimni temayman boshqa. Nuqul parolni ham bilib olgansiz, ochib
o'qiysiz hamma perepiska. Uh, parolni bilish kerak. Oyya. Parol siz chiqmas. Bu sifatlarni teskarisi edi. Demak, biz bilib oldik. Madina juda ham uyga e'tiborli. Agar kasal bo'lib qolsalar, mamodagi xudo asrasin, juda ham mehribon. Akramxon aka har doim imij borasida Madinaga yordam beradi. Va onasi buliga yordam. Menga yordam. Ha, teskaris va Akramxon aka va Madina bir-birlarini juda ham yaxshi ko'rar ekan. Rahmat, ko'z tegmasin. Shaxsan men havas qildim, menimcha Abror xo'ja ham havas qildi, yurtdoshlarimiz ham havas qilishdi. Mana shunaqa o'rnakli, sevgiga, muhabbatga to'la bo'lgan, mehrga to'la bo'lgan oilalar O'zbekistonda ko'paysin. Ha, bir-birini tushunadigan ijodkor oilalar bo'lsa, ilohim bardavom bo'lsin oilangiz, ko'z tegmasin kelasi yil farzandlar bilan, ha, o'rtaga farzandlar bilan. Albatta, bag'rimiz keng. Bu tomonda Madina yonida, bu tomonda Akramxonim, Akrom akam yonlarida bo'ladi. O'rtada bitta Tohir ham. Ha, niyat xolisda. İlohim. O'zbek san'atida birga ham aktyor bo'lib, ham aktrisa bo'lib faoliyat olib borayotgan yillar davomida chiroyli oila egalari ko'p. Mana shu oila egalarining qatorida bo'lishingizni biz xohlaymiz. Alohida. Hech qachon ko'z tegmasin. Sizni sevuvchi, sizni har doim kuzatuvchi insonlar bor. Ularga ham marhamat, tilaklaringizni, niyatlaringizni sevishganlarga xohlasangiz so'zlaringizni aytib o'tishingiz mumkin. Yo'q, xalqimizga aytaylik. Xalqimizga. Bizni yaxshi ko'rgan xalqimiz bor, baribir. Gapiradigan gapim ko'p bizni xalqimizga. Bitta narsani aytaman. Baxtli bo'linglar. Baxtsiz hayot yo'q. To'g'risini aytaman. Bir-birini, bir-birlaringni yaxshi ko'ringlar. Bu obязательно. Ota-onalarimiz bizni mana shu yutuqlarimizga erishishimizni chin sababchilari. Ota-onalarimizni umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim, Allohdan har kuni shuni so'rayman. Iloh, mana ota-onamni umri uzoq bo'lsin. Bularning ota-onalarini umrlari uzoq bo'lsin. Hammalari beqiyos. Mana shu sizlar hozir bizni ko'rib turgan hamda qaysir ma'noda o'rnak olgan qirralaringizni sababchilari ular bo'ladi. Ota-onalaringizni asringlar. Ular yo'q bo'lgandan keyin hech qanaqa bir afsus, nadomat, hech narsa yordam bermaydi. Ularning mehrlariga iloji boricha to'yib olinglar. Egoist serialdan keyin juda ham seriozni odamlar deb o'ylashadi. Jiddiy odam. Biz ham kulamiz. Biz ham. Siz kulib qo'yinglar, siz kulib qo'yinglar. Yo, shunaqa narsa bor, qachon ko'rmasam bitta narsani aytishadi, voy, hayotda kuladigan insonlar ekansizlar deyishadi. Ha, shunaqa narsa bor. Men odamman. Samimiyligingizga ko'rsatmasin. Alohida, ilohim. Xohlasa ishlarga omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Tez kunda balki biror bir yangi loyihada birga juftlik rollarni o'ynarsizlar, to'g'rimi? Keyin yana sizni kutib qolamiz. O'zi birgalikda film ko'rib turasizlar-a? Hindcha filmlarni ko'rasizlarmi? Yo'q. Yo'q, men ko'rmayman. Oxirgi marta qaysi filmni ko'rdingiz hindcha? Oxirgi marta yana qaytarib ko'rdim. Om Shanti Om'ni qaytarib ko'rdim. Bizda Balimaniya sahifasi bor. Hozir ozgina vaqtingizni ajratasiz va birgalikda Balimaniya sahifasini tomosha qilamiz. Demak, navbat Balimaniyaga.